birinchi davrada esa bor yo'g'i 5 ochko jamg'arilgandi va umuman o'zgarishlar ko'p bo'ldi Buxoroda. Biz bu xususda reportaj davomida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Hozir esa bor e'tiborimizni yashil maydonga qaratamiz. Uchrashuv boshlandi qadrli futbol muxlislari. Mehmonlar to'pni o'yinga kiritib berishdi va ilk daqiqalardan hujumga o'tishga harakat qilishyapti. Men esa fursatdan foydalanib jamoalar tarkibi bilan tanishtirib o'taman. Demak, odatga ko'ra dastlab mehmonlardan boshlaymiz. Buxoro futbolchilari quyidagi tarkibda harakat qilishadi. Darvozabon birinchi raqamda Sardor Qobuljonov. 7-chi raqamda Suhrob Ne'matov, jamoa sardori. 17-chi Otabek Narzullayev. Hozir e'tibor bering, Sardiyona futbolchilar to'pni raqib jarima maydoniga yetkazib berishgan edi. Bu yerda himoyachilar xavfni bartaraf yetişini uddalaştı. 26. Bobur Omonov, 63. Alisher Sanayev, 79. Maruf Murodov, 80. Otabek Shukurov, 85. Ruslan Melzidinov, 89. Aziz Ibragimov, 90. Pavel Smolichenko, 99. Rakamda Nikolay Chipiyev. Bosh murabbiy Jamshid Saidov. Buxoro futbolchilar hozir himoyalanishga majburlar. Sog'diyonning navbatdagi hujumi to'p jarima maydoniga yetkazib berilgan vaziyatda himoyachi top yo'liga to'g'anoq bo'ldi va maydon egalari topni yon chiziqdan o'yinga kiritib berishdi. Hujum davom etadi. Top jarima maydoniga yetkazib berilgan edi. Bu yerda himoyachilar xavfni bartaraf eta olishdi. Maydon markazida Sog'diyona futbolchilari top uchun kurash olib borishyapti. Bu vaziyatda top Buxoro futbolchisiga tekkan holda maydonni tark etganligi bois hakamlar bevosita topni Sog'diyona futbolchilari o'yinga kiritishlarini talab etyapti. E'tibor bering, dastlabki daqiqalar haqiqiy kurashga boy tarzda kechyapti, chunki bugungi o'yinning ahamiyati nihoyatda yuqori. Biz aytib o'tdik, har ikkala jamoa uchun ham shu boisdan ham imkoniyatni boy berishni, yakka kurashlarda yutkazishni hech bir jamoa futbolchilari xohlamayapti. Bu tabiiy holat. Ammo ana shu kurash, jangovar kurash qo'pollikka aylanib ketmasligini xohlardik, chunki mavsum yakunida biror bir futbolchi, umuman hech qaysi futbolchi jarohat olishini istamas edik. Elyor Oripov standartdan topni o'yinga kiritib beradi. Top jarima maydoniga yetkazib berildi. Bu yerda himoyachilar yaxshi harakat qilishdi va darvozabon Sardor Qobuljonov topni egallab oldi. Endi Sog'diyona tarkib bilan tanishtirib o'tsak, darvozada 89-chi raqamda Doniyor Usmonov, 4-chi Elyor Oripov, 6-chi jamoa sardori Sobir Hamidov, 7-chi Sanjar Rashidov, 10-chi Jasurbek Hakimov, 17-chi Muzaffar Muzaffarov, 19-chi Sardor Qahhorov, 22-chi Saidullo Rahmatov, 23-chi Bobur Qosimov, 24-chi Asiljon Begimqulov va 28-chi raqamda Sanjar Rixsiboyev. Bosh murabbiy Davron Fayziyev. Uchrashuvni oliy toifadagi hakam Viktor Sirazidinov boshqarib boradi. Unga qanotlarda FIFA referisi assistentlari Ma'mur Saidqosimov va Andrey Sapenkalar yordam berishadi. Rasmiy 4-chi hakam, 1-chi toifadagi hakam Naim Qosimov. Uchrashuv nazoratchi hakami esa respublika toifasidagi hakam Alisher Abdullayev. Demak, jarima zarbasi Buxoro futbolchilari standartdan to'pni o'yinga kiritishadi. Sog'diyona himoyachilari mehmonlarning har bir a'zosini sinchkovlik bilan qo'riqlashga harakat qilishyapti. Demak, shu vaziyatga e'tibor qaratamiz. To'p to'g'ri darvoza tomon yo'llandi. Qanday gol, qadrli futbol muxlislari! Otabek Shukurov ajoyib tarzda hozir standartni amalga oshirdi va e'tibor bering, Buxoro futbolchilari golni ana shu tarzda nishonlashyapti. Qoyil qolmaydi, ilojimiz yo'q. Yo, iqtidorli futbolchi Otabek Shukurov O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi tarkibida Osiyo va jahon chempionatlari ishtirokchisi, Osiyo chempioni. Qolaversa yoshlar terma jamoasi, Olimpiya terma jamoasi futbolchisi Otabek Shukurov hozir uzoq masofadan ajoyib zarba yo'lladi va mezbonlar darvozasini ishg'ol etdi. Buxorolik futbolchilar hozir o'z muxlislariga ajoyib kayfiyat tuhfa etishdi. Uchrashuv startidayoq ko'ramiz, tezkor gol mehmonlarga qanchalik naf keltiradi. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, Otabek Shukurov ijara asosida to'p suryapti Buxoro tarkibida va aslida Bunyodkor klubiga tegishli. Mana e'tibor bering, qanday zarba! Darvozabon ham hozir to'pni qaytara olmasdi. Darvozaning yuqori to'qqizligiga, burchagiga yo'llangan zarba. Bu borada albatta futbolchini tabriklab qolamiz. Chiroyli va juda muhim gol. Uchrashuv davom etadi, qadrli futbol muxlislari.
Gerçen Sogdiana futbolçuları oyunda biraz tecavüzkar ruhta, ketmeket hücumlarından başlayan bu listede Gora futbolçuları bir yine standart vaziyette demek rakip darbazasını işgal kıla alıştı ve kısabda aldınge çıkıp alıştı. 4. dakikada ya. Sogdiana futbolçuları bu bizimde cevap veriş ürünü görüşedi. Geliyor Aripov. Topun merkezi himayeciler bir git kez verdi. Asılcan Begin Kulüf. Maydan merkezde cemaatdaşı Muzaffar topuna tamırladı. Bu ise çap kanattaki cemaatdaşlar bir topu git kez geri yaptı. Bir yerde Bukhara himayeciler hafta bir taraf geçişti. Maydan merkezde mehmanlar topu yegelle balıştı ve Aziz İbrahimov'un aldığı başlaş yaptı. Aziz top için kuraçta rakibiden kaçıp geçişki hareket kıldı. Lekin bu halette oyun kaydası bizim geldiğine korsattı Siracizinov ve demek standart vaziyet. Ana o şakalat. Yaşlı kuru balışımız mümkün. Ve futbolcu itibar verin. Rotken halde topki kolu bulan oynadı ve haklı tarzda hakem ünlü sarı karşıya korsattı. Aziz İbrahimov, ayçi kere ki bu horo tarkibdeki en tecrübeli futbolcu. Bugünkü mavsumda 10 ta top kırıttı rakırlar darbazası ki eslatı otamız o birinci davrada Dinamo tarafını hama yakılgen edi. İkinci davradan hazır Buhara takibinin asosiy topuları, asosiy hücumcusu bulup kırıttı. Gerçen Aziz aslında yarım himoyachi bo'lsa da. Sardor Qahhorov hakem tomonidan ogohlantirildi. Standart vaziyat. Murod Ne'matov. Kuramız hazır. Bevasta uzun yolladı ve kaldı. Gol kadırlı futbol muhlisleri. İçte standart, içte gol. Cavime zarbalarını Allah tarzda amel başarıştı. Bukhara futbolcuları ve Kısab 2-0 yetkez bu işi yaptı. Hak. Korunup tırttı Cemşit Saidov. Maşgulat payeti de. Fakat cemaaların, şogurtların teknik taktik seyirgenliği etibar vergen. Belki standart vaziyetler üstünde hem ancak bir işleşken Bukhara'lı futbolcular. Hazır. Handeydir 2-3 dakika orası 2'te gol. Kalp ikkeles hem standart. Cerime zarbalardan maydan igeleri darbazası getirildi. Bana o şakalat. Etibar verin. Otabek Şükürov. Darbozaning chap burchagini, yuqori burchagini nishonga olgandi. Suprob Ne'matov endi o'ng burchagiga to'pni to'g'ri yo'lladi. To'g'ri bu vaziyatda darvozabon to'pni qaytarishga harakat qildi, lekin buning uddasidan chiqmadi. 0-2 qadrli futbol muxlislari. Kim kutgandi? Yil o'yinida ana shunday uchrashuv debyutini. Hozir to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi va burchakdan mezbonlar to'pni o'yinga kiritish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Ruslan Milziddinov öz vaqtida hozir himoyachilarga yordamga yetib keldi. E'tibor qaratamiz. To'p yuqoridan jarimadan yetkazib berilyapti. Bosh bilan berilgan zarba. Juda yaxshi imkoniyat yuzaga kelganda Sogdiana futbolchilarida. Ammo to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Forumda eslatib o'tamiz, qadrli futbol muxlislari, musobaqa jadvalida Davron Fayziyev shogirdlari 26 ochko bilan 14-chi o'rinda bor ichiga. Vladimir Murzoyev kiritgan gol evaziga hozir e'tibor bering, Sogdiana futbolchilari tomonidan tashkil etilgan hujum, bu yerda himoyachilar xavfni bartaraf eta olishdi va Buxoro futbolchilari qarshi hujumga o'tishyapti. Hozir Aziz Ibragimov oldinga boshlashdi. Mehmonlar, lekin bu yerda himoyachi yaxshi o'ynadi, Azizga imkoniyat qoldirmadi. Va Jasur Hakimov imkoniyat. Hozir darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqib kelyapti. Xavfli vaziyat va gol. 2-1. Aniqrog'i 1-2. Mana endi ruhiy ustunlik Sogdiana futbolchilari tomoniga o'tadi. Çünkü juda muhim golni kiritishdi hozir. Maydon egalari Buxoro darvozasiga va ruhiy jihatdan endi ular ustunlikka egalar. Endi Sogdiana bosimni yanada oshirish turgan gap. Ko'ramiz bu yerdagi voqealar qanday rivojlanadi. Juda qiziq. Juda qiziqarli tarzda kechyapti o'yin. Haqiqiy
o'z nomiga, o'z maqomiga mos ravishda. Stadion ham ancha jonlanib qoldi. Yana Jasur Hakimov topga chiqib kelyapti. Bu yerda himoyachilar, aniqroq Otabek Shukurov hozir topni qaytarib yubordi. Sanjar Rashidov. Hukum Toshmatov. Raqibdan o'tib ketdi-yu, ammo jamoadoshlariga topni aniq yetkazib bera olmadi. 75-chi daqiqa boshlandi. E'tibor bering. Hujum qanday rivojlanganligiga. Spiridonov hujumni boshlab bergan. İki himoyachi hozir Jasur Hakimovni qo'riqlashayotganda, ammo qani e'tibor bering. Bobur Omonov va Ruslan Mirzijinov o'tkazib yuborishdi raqibni. Biru ikki. Maydonning ikkinchi yarmida tashkil etish. Kech bo'lmaganda maydon markazida to'pni ushlash kerak. Chunki so'nggi daqiqalarda ko'rdik, Sog'diyona futbolchilari qanchalik bosimni oshirishganligini. Vyacheslav Ponomaryov yonchisidan to'pni o'yinga kirtib berdi. Buxoro futbolchisi raqibdan qochib ketyapti. To'pni jamoadoshlarga yetkazdi. Xavfli vaziyat va gol! Qadrli futbol muxlislari. Jamshid Saidovning xursandchiligi. Va hozir Buxoro g'alabani yanada mustahkamlayapti. 3-chi golni kiritishdi raqib darvozasiga. Sog'diyona futbolchilari e'tibor bering, o'sha Jasur Hakimovning golidan so'ng ruhiy ustunlikka ega bo'lishgandi go'yoki, ammo so'nggi daqiqalarda biroz o'yinni susaytirishdi. Bilmadik, balki charchab qolishgandir. Har holda o'yin juda yuqori tempda davom etyapti va Jamoliddin Ubaydullayev, ana sizga Jamshid Saidovning topilmasi. Aynan zaxiradan maydonga tushgan Jamoliddin Ubaydullayev hozir raqib darvozasiga to'p kiritdi. Mana bu vaziyatni himoyachi o'tkazib yubordi va uni yolg'izlantirib qo'yishdi Sog'diyona futbolchilari. Jamoliddin Ubaydullayev esa bu vaziyatda o'ziga bildirilgan ishonchni oqlab, hisobni 3-1 ko'rinishiga olib keldi. Alisher Sanoyevga tasanno. Ana shu golda uning xizmatlari juda katta bo'ldi. Qanotda faollik ko'rsatdi. Raqibidan to'pni olib qo'yib qochib ketdi va jarima maydoniga, darvozabon maydonchasiga to'pni aniq yetkazib bera oldi. Jamoliddin Ubaydullayev esa kerakli joyda, kerakli paytda paydo bo'la oldi. 1-3. Va darvozabon qanday xatoga yo'l qo'yyapti? Qadrli futbol muxlislari. Buxoro muxlislarining, Buxoro futbolchilarining xursandchiligi uzoqqa cho'zilmadi. O'yin qanday dramatik tarzda kechyapti, qarang. Yil uchrashuvida ana shunday voqealar. Hali Buxoro futbolchilari golni nishonlab ulgurmaslaridan o'z darvozalaridan to'p olib chiqishdi. Albatta bu vaziyatda darvozabon xatoga yo'l qo'ygan edi. Mana o'sha holat, e'tibor bering. Oddiygina holat edi. Ha, gollarga boy, dramatik tarzda kechayotgan o'yin. Akmal Abdurahmonov. Akmal Abdurahmonov ham zaxiradan maydonga tushgan futbolchi. Buxoro zaxira o'rindig'ida hech kim o'tirayotgani yo'q. Barcha o'sha futbolchilar, murabbiylar, yordamchi murabbiylar o'rinlaridan tik turgan holatda uchrashuv yakunini kuzatib borishyapti. Sog'diyonaning hujumi. Yezidinov topni qaytarib yubordi. Maydon markazida Smolichenko yaxshi o'ynadi. O'zi chap qanot bo'ylab oldinga boryapti. O'yin qanotda juda katta bo'shliq yuzaga keldi. Top aynan shu yerga yetkazib berildi. Buxoro futbolchisi birga bir vaziyatga chiqib kelyapti. Va zarbada, so'nggi zarbada biroz adashdi. Mana qarshi hujumni yana o'tkazib yuborishdi Sog'diyona futbolchilari. Qo'shib berilgan so'nggi daqiqa ham boshlanyapti. Aniqrog'i davom etyapti.
Maydonda haqiqiy kurash, haqiqiy jang kechyapti qadrli futbol muxlislari. Oliy ligada qolish uchun kechayotgan kurash. Panamaryov to'pni oldingi chiziqqa yetkazib beryapti. Bu yerda Aziz Ibragimov o'yindan tashqari holatda qolgandi va qo'shib berilgan daqiqalar ham yakuniga yetdi qadrli futbol muxlislari. Aynan shu fursatda Viktor Sirazitini qushtakchalab uchrashuvni yakunlab berdi Buxoro. O'zi uchun kerakli natijani qo'lga kiritdi qadrli futbol muxlislari va qiyin va nihoyatda og'ir kechgan uchrashuvda Jizzaxda 3-2 hisobda g'alaba qozondi. Bu natija esa Sog'diyona Oliy Ligani tark etishini anglatadi. Agar Samarqanddagi uchrashuvda vaziyat o'zgarmasa. Hozircha Dinamo u yerda oldinda boryapti. Biz albatta hozir Samarqanddan yana xabar olamiz. Bruno hisobi uchrashuvda saqlanib turibdi. Bu degani Dinamo 27 ochko jamg'arib Oliy Ligada qoladi. Yo'q, qadrli futbol muxlislari, Samarqandda hisob o'zgardi. 1-1. Hozircha. Demak, Samarqandda 1-1, 1-1 qadrli futbol muxlislari. Sog'diyona muxlislari hozir mana ushbu xabardan keyin juda ham xursand bo'lib ketishdi. Agar o'yinda durang natija qayd etiladigan bo'lsa, u holatda Dinamo hisobidagi ochkolar soni 25 taga yetadi. Sog'diyonada 26 ta, Buxoroda 26 ta. U holatda Buxoro mutlaqo o'sha o'tish o'yinlarisiz Oliy Ligada qoladi. Samarqand u holatda Dinamo Oliy Ligani tark etadi. Sog'diyona esa Oqtepa bilan o'tish uchrashuvida ishtirok etadi. Davron Fayziyev o'z shogirdlariga bildirayotgan e'tiroziga e'tibor qarating. Albatta murabbiy xohlagan edi bugungi uchrashuvni o'z foydasiga hal qilishni. Albatta xohlagan edi bugungi uchrashuvda g'alaba qozonib, muxlislarni xursand etib, Oliy Liga masalasini hal etishni. Bugun Sog'diyona g'alaba qozonsa, hech qanday o'tish o'yinlarisiz Oliy Ligada qolardi. Ammo birinchi davradagi kabi ikkinchi davradagi uchrashuvda ham Sog'diyona futbolchilari prinsipial raqibga, aynan Buxoroga imkoniyatni boy berishdi. Sog'diyona mavsum davomida Bunyodkorni mag'lubiyatga uchratdi. Olmaliqqa qarshi juda yaxshi o'yin o'tkazdi. Qo'qonni bir mavsumda 4 marta yutishdi Sog'diyona futbolchilari. Ham O'zbekiston Kubogida 2 marta. Ham o'sha nimada? Chempionatda. Lekin baribir bu natija aynan o'zining raqiblari, asosiy raqobatchilariga qarshi kechgan uchrashuvda Davron Fayziyev shogirdlari ancha sust o'ynashdi. Va hozir qadrli futbol muxlislari, Samarqanddan xabar olamiz. Biz albatta muxbirlarimizdan kutyapmiz ushbu natijani. U yerda ham uchrashuv yakunlangan bo'lishi kerak. 1-1 hisobida tugadi uchrashuv qadrli futbol muxlislari. Demak, Dinamo Oliy Ligani tark etdi. Sog'diyona esa o'tish uchrashuvida Oqtepa bilan kurash olib boradi. Buxoro Oliy Ligada qoldi. Tabriklaymiz ana shu natija bilan Buxoro muxlislarini, Sog'diyona muxlislariga esa sabr tilaymiz. Dinamo endi keyingi mavsumni 1-chi ligada boshlashga majbur. Shu o'rinda Buxoro rahbariyatidan iltimos qilib qolardik, ana shu qo'nimsizlik masalasiga e'tibor qaratishini, hozirgi rahbariyatga ishonishda davom etishini va keyingi mavsumda jamoa oldiga yanada ulkan vazifalar qo'yilishini. Shu bilan biz ham bugungi reportajimizga yakun yasaymiz. Demak, yana bir bor eslatib o'tamiz. Dinamo Oliy Ligani tark etadi. Sog'diyona o'tish uchrashuvida Oqtepa bilan kurash olib boradi. Buxoro esa Oliy Ligada qoladi. Translyatsiya rejissyori Jamol Dusyarov uchrashuvni Zafar Imonqo'jayev sharhlab bordi. Navbatdagi bellashuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.